Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сендермен мен, қасында Дәулет. Бүгін біздер выживание ойнаймыз. Қалай болмасын, выживание жасаймыз. Давай, кеттік. Ендеше тез жүргіземін. Біздер қалай барамыз? Осы шетте е, мама, кузница бар ма? Кузница нормально үй болса, сайлап аламын. Жоғыруым керек, жоғыруым керек. Жоғар, жоғар, ашып жатқан кузница жоқ па? Яу, әу, достар, кузница қаяқта? Е, мен, короче, өзім үй сайлап алыппын. Мына үйді алдым. Мен тұрған үй бізге. Онан Италияға кездем. Міне, е, короче, мына аламан не болса ашып кетіппін мен. Е, мына желінбей ма, не? Ема, ауылды қирататсың ғой сен кәдімгідей. Ойбай, ауылды қиратамыз. Операция басыланды. Давай, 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 тезірек бола ғой. Давай, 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 давай. Верстак істеп қойсам ба? Артықша қаражатым қыламыз. Көмірді аламыз. Достар, міне, сөйтіп күшейе береміз жағдай. Тезірек, давай, тас, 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 кирка, тас, кирка, тас, кирка. Давай, hamma zatni істеп аламыз. Шамға не қыламыз? Бүгін алмаз тауып көремін, достар. Осы видеода алмаз таба алсам, таба аламын, таба алмасам, таба алмаймын. Достар, менің басқа Майнкрафтта видео түсіруімді қалайтын болсаңдар, видеоға лайк ва комментарий жазып кетуді ұмытпаңдар. Ой, жәллат, көмір қашан таусылады? 2 сағаттан бері қазыптан, бірақ 21, 23. Ол кезде 1 сағат бір стак жинаймын ғой. Ой, жәллат. Ақыры 31 бітті. Енді неғып кеттім? Шығамыз. 35 көмірді тұрған бұл жерде кім біледі? Ой, жайлау, міне, сен темір табу керек. Достар, сендерге бұл Майнкрафтларда сервер керек болса, Бедварс сервер және бір бірлі серверлер керек болса, мен кейінгі видеомда сол хақында аламан. Бұның үшін менде 15 подписчик болса, сондай видео, ана гәпіме жауап беремін, сондай видео аламан. Мен сендерге бір сервер көрсетемін. Мен аш болып кетіп жатырмын, маған ауқат керек. Ой, жәллат, ауқат керек, аш болып кетіп жатырмын мен. Ойнап е, нормально енді. Nima bo'lyapti? Yaxshi. O, mol bormi, mol? Достар, afsuski, Davlat ketетін болды. Енді ше, мен бір өзім ойнай беремін. Давай, Давлет, отын көріп кетсең mayli. Unda o'zimiz ham video olib beramiz. Nima bu desanglar mumkin. Man och bo'lyapman, manga ovqat kerak. Bo'lmasa jonimni qalay to'g'rizaman? Bular ham bir jetellar ham bir kartoshka degan zatlar. Eshitmaydimi вообще? Hayronman. E, житель, nima, bir zat bormi? Yo'q, senga beradigan zotimiz yo'q. Пошёл нахуй. E, ovulingni ko'tingga tig'. Manga издеваться qilaman. Do'stlar, men o'g'an ishlab turolmadim. U mani asabimga tegdi-da. Shunga bir jag'ini solmoqchi edim. Yerda urmoqchi edim. Mayli, kitday bila qo'y endi u. Do'stlar, men allaqachon yasab bo'ldim normal lazzatlar. Men hayron qolib turibman. Menga tez ovqat kerak. Ovqat bo'lmasa men qalay kunimni ko'raman. Bular ham bir kartoshka ekishmaydi ya. Ya, dim hayronsan. Bular kartoshka eksa o'lib qoladimi? Kartoshka ekinglar undan ko'ra uyat sendagi. Jitellar. Uyat emasmi? U kartoshkadan yeyish kerak kartoshkada. Shunday qilib tavba deb qo'yasan yurish. Voy jalot, kon bor ekan. Konning nima keragi bor menga? Voy bala, izduvotsa qilyapti bu. Hammasi. Mayli, men olmishdir. Chovgan ekanman, endi men bulay qilmoqchiman. Menga ovqat kerak. Yana jonim ketyapti. Yana ovqatim ketyapti. Voy. Jitellardan bir narsa so'rasam, ko'tini tiqishadi ular. Ho, jitel, menga ovqat bera olasanmi? Men senga ovqat bermayman. Sen menga qarzingni to'lamading. Yana qanaqa qarz? Meni qarz so'rashadi. O'zi indamagan sari chegaradan chiqishga ketishgan bo'lsa, yana mendan qarz so'rashini o'ylayman. O'zi nima degan edi? Bor yo'q 3 ta blok yo'li izumrud oldim. Bundan boshqa esa to'g'ri yo'qman. Menga to'g'ri berasanlar. Ha, men u tekkina 3 tak olmos, 5 tak izumrud olganman. U qarzimni 2 yildan beri qaytarmaganman. Chunki nimaga ekan aytasizmi? Uni aytishga tilim bormayapti. Men ulardan so'ragan yo'qman. Ular menga o'zi berishgan. Fanatim edi ular, fanatim. Men xo'p deb olgan edim. Ular menga keyin qaytarib ber deb yolinishdi. Ha, qo'yyag'im deb bir dedim bo'ldi. Menga qaytib so'ramashdi. Ular mening asabimga tegishdi, rosa tegishdi. Ha? Asabimga tegishgan odam nima qiladi? Birinchi navbatda so'kadi. So'kkandan keyin uradi. Urgandan keyin ko'tna bir quvadi. Men unday qilgan yo'qman, so'kkan yo'qman. He, bir Rossiya deyapti. Ho, jitel, nima qilasan? Menga olmos bera olmaysanmi? Yo'q, 3 ta izmatni qaytarib, men sondan keyin senga men emas, men chapaloq beraman. Ye, onnangni. Ha, mayli, so'kinmaymiz. Jim yuramiz. Jim yuramiz. Men ularga hech nima demadim. Ular o'zlari boshlashadi. Do'stlar, kech tushib kelyapti. Men endi sizlar bilan xayrlashadim bo'lganman. Do'stlar, sizlar bugun bo'lgan men Norman. Da, men nimaga ko'p vaqtdan beri endi video olmayman. O'zim uchun men sizlar bilan xayrlashaman. Xo'sh, sog' salomat bo'linglar deb tilayman. Endi men videoni to'xtataman. Al ketdim.